Buni sizga olib kelishibdi. Qani u? Ketdik. Bu tomonga kirchi. Xo'p, Yo'qmi? yo'q. Qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin? Topdingmi? Ha? Turshakni tashlab qayerga qochib ketyapsan? E, galalashib kelganda ham qochmaganman, bilasan-u. Restoran, restoran deysan. Nima qilasan o'sha restoranni? Shovqin, odam ko'p. Mana mazza qilib o'tiribmiz. Suvdan olinglar. E, rahmat. Shu safar bir kunga qolgin. E, qo'y og'ayni. Nima qilaman? Men bir ro'ga kelganman. Keldim mana, ko'rdim. Sekin qaytaman. Aytgancha anu yordamchimdan xafa bo'lma. Hali yangi. Seni tanimagan, o'sha uchun ofisga kirgizmagan. Ay, yo'q, e, qo'yaver. Qishloq qalay? Qishloq zo'r, hayot qaynayotibdi. Ha. Qishloqni haqiqiy mahsuloti. Qara, Subhon turshak-ku. kuniga to'rttada yesang zo'r bo'ladi. Xo'p, uni buni qo'y. Hmm? Ozib ketibsan. Yo'q. E. Bir burda bo'lib qolsan jo'ra. Bolalardan eshitdim. Ha. Ertalablari turib yugurib qolar ekansan, ha? Bir burdaga bir durda. Ha? Qani ol jo'ra. Osh bo'lsin. Oo. Bismillah. Qani. Qalay. Qalay. Mazza, mazza. Qola qol, ke. Poytaxt zo'r, yaxshi, lekin men bopmasda. Har safar ketib qovurasan. Ha, seni ko'rsam hisobda. Sog'inganimdan kelaman. Seni ishing ko'p, tushunaman. Poytaxtda yashash oson emas. Qolaversa, uyda ishlarim bor. Mol holga qaramasam bo'lmaydi. Yemini, suvini vaqtida bermasam shuncha boqqanim bir tiyin bo'ladi. Hammani yordamchim. Bir kunga jo'nataman. Hamma ishlaringni qilib qo'yadi. Endi nima deysan? Hamma ishlarim qilib qo'yadi. Qo'y, shu ishlarimni o'zim qila qolay, og'ayni. Ha, poytaxtni ko'rsating, mehmonim bo'lgin. Ey do'stim, men uchun poytaxt sensan. Men qishloqni odamiman. Qishlog'imga qaytaman. Ha, aytgancha qani qizini uzatyapti. G'ani qildiraymi? Hmm? Voy, ho. Bo'yiga yetgan qizi bor. Shuni to'yi, ertaga ertalab osh. Yaxshi. Shunga ulgurib bormasam bo'lmaydi. Ha. Endi seni ham aytardim-u, baribir borolmaysan-da.